Assalomu alaykum hammaga, Armada Motors obunachilari. Bugun sizlarga Samarqanddagi filialimizdagi skuterlarni narxlari bilan tanishtirib o'taman. Bundan oldin videoga bitta like bosib, obuna bo'lishni unutmanglar. Xullas, eng arzon skuterlarimiz $280 dan boshlanadi. Mana Zema modelimiz. Bunda hamma funksiya bor. Sonda deysizlarmi, Magic deysizlarmi, hattoki NFC kartasiga davr bor, qaranglar. 3 ta skorochli, bitta zaryadda 50-60 km masofa bosib o'tadi. Eng arzoni $280 dan boshlanadi. Xo'p, keyingilari $400 skuterlarimiz ham bor. Mana $400 bu Gero modeli bo'ladi. Bularga 1 yil garantiya beramiz. Bemalol maza qilib minib yursanglar bo'ladi. Ancha-muncha yamalarni ham bilintirmaydi. Xo'p, bu skuterimiz 60 km dan 70 km gacha masofani bemalol bosib o'tadi. 200 kilogacha bemalol yuklarni yoki 2-3 ta odamni tashib kelsa bo'ladi. Har xil ranglari bor, ko'rishingiz mumkin. Neobishniy ranglari ham bor, nardagirey ranglari ham bor. Bundan tashqari bizda yana bitta brend skuterlari bor. Xo'p, bu tarafda Aima skuterlari ham bor. Bularga 1,5 yil garantiya beramiz. O'zbekistonda hali bunaqa garantiya beradigan skuterlar yo'q. Xo'p. Buni NFC kartalari ham bor, mana ko'rishingiz mumkin. Hattoki mayda boltigacha Aima o'z brendini tushirib qoldirgan. Aima dunyo bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Eslab qolinglar, birinchi o'rinda turadi. Mana oldidagi tormozning diskiga e'tibor berasizlar. Balon bilan pashti bir xil ishlangan. Xo'p, bularimiz ham 60 km dan 100 km gacha yuradigan skuterlari bor. Mana har xil svetlar bor. Eng asosiysi bular motorlari suvda ham bemalol ishlab ketaveradi. Yomg'ir, ancha-muncha ko'lchalardan o'tib ketsalar, umuman bilintirmaydi. Xo'p, Aima skuterlari $490 dan boshlanadi. Ancha-muncha $490 dan boshlanadi. Xullas, bemalol kelib hartitsizlar bo'ladi mana. Har xil modellari bor. Bemalol kelsanglar bo'ladi. Xo'p, keyingi modellarimiz yana Aima skuteri. Bu katta modeli bo'ladi, ko'rishingiz mumkin. Buni plastmassa joylari ham ancha baquvvat. Qaranglar. Yana bitta narsa, o'zimizni O'zbekiston iqlim sharoiti uchun moslab ishlab chiqarilgan. Bu plastmassa detallari ancha-munchaga sarg'ayib, oqarib ketmaydi. Farasi ham xuddi shunaqa. Bularga ham 1,5 yil garantiya beramiz. Bitta zaryadda 70-80 km masofa bosib o'tadi. Dastlabchilar uchun bu ham juda qulay. Mana. Ham sidinasining tagida kattagina joyi bor, mana komplektida zaryadchik, bakovoylari chiqadi, mana. Bundan tashqari orqasida ham mana sondalari bor. Xullas, bu skuterimiz narxi $750 qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab dastavkasini qilib beramiz akalar. Aima skuteri 1,5 yil garantiyaga ega. Xo'p, o'zi ko'p skuterlarga 20 amperli akkumulyator tushadi, lekin bunga 25 amperli akkumulyatordan 6 ta qo'yib beramiz. Bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Dastavkasini qilib beramiz. Xo'p, keyingi modelimiz Armada bilan Gero hamkorligida ishlab chiqarilgan. Bu ham sifatli skuter, 1 yil garantiyaga ega. Mana ko'rishingiz mumkin, ancha yumshoq. Buni tezligi 60 ga chiqadi. Maksimalni kilometri 70-80 km bemalol yurib beradi. 6 ta akkumulyator bor. 1200 wattli motor, narxi $850. Buni ham plastmassa joylari o'ta mustahkam. Devorga olib borib ursalar ham hech narsa bo'lmaydi. Xo'p, keyingi modellarimiz bu ham Aima. Mana har xil assortimentga ega. Xo'p, keyingi modelimiz bu ham Gero. Bunimizning narxi $950. Bu ham 70-80 km masofa bosib o'tadi. Bu ham bir xil narsa. Xo'p, keyingi modelimiz bu ham Gero. Buning narxi $650. 6 ta 20 amperli akkumulyator qo'yilgan. 1 yil garantiya beramiz. Xo'p, endi arzonroq skuter so'raganlar uchun mana Tesla modelimiz bor. Ikkalasining ko'rinishi bir xil, lekin ikkalasi tubdan farq qiladi. Buni motori 1500 wattlik, buniki 2000 wattlik. Buni narxini $850 qilib beramiz. Buni narxini $650 qilib beramiz akalar. Bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Xo'p. Yangi model. Buni ko'chalarda benzinli variantini ko'rishingiz mumkin, lekin bizda elektronik variantini olib kelib qo'yganmiz. Bunimizning narxi $950. Hamma filiallarimizda bor. Bemalol kelib xarid bo'ladi. Skuterlarning ichida eng kuchli varianti Superbike. Bu ham Armada bilan Gero hamkorligida ishlab chiqarilgan. Motori 2000 wattlik, bitta zaryadda 150 km masofa bosib o'tadi.
почти elektromobillar bilan bir xil desa ham bo'laveradi. Maksimal tezligi 90-100 ga chiqadi akalar. Hamma funksiya bor. Esingizda bo'lsa, o'tgan yil yozda buni polni suvga olib chiqib tez qilganmiz. Suvda ham ishlab ketadi. Farasining ichiga suv to'lib qolsa ham bemalol yo'llarni yoritib ketaveradi akalar. Xo'p. Tormozning diskiga e'tibor berasizlar. Buni ham balon bilan почти bir xil ishlangan. 6 ta 32 amperli akkumulyator qo'yib beramiz. Buni narxi 32 lik bilan 1050 dollar qilib beramiz. 1 yil garantiya beramiz. Xo'p, keyingi modelimiz tank. Tank modeli, buni narxi 950 dollar chiqadi. Elektronli varianti. Xo'p. Keyingi variantimiz hojat tog'alar uchun ishlab chiqarilgan. Mana bemalol boshqarib ketsa bo'ladi. Qo'lda ham, oyoqda ham tormozlari bor. Orqada nevaralarni o'tirgizib olib, bog'chalarga, maktablarga olib borsa ham bo'ladi. Bundan tashqari bozorchilik qilsa ham bo'ladi. Mana. Bitta sidnasini o'ntarsanglar 300 kilolik yuk oladigan joy bo'ladi. Xo'p, bunimizning narxi 850 dollar. Aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Bu ham xuddi shunaqa. Bunimiz ham bu bilan почти bir xil, rangida farqi bor. Xo'p. Keyingi modelimiz Ayma skuteri. Bu ham yosh kattalar uchun, qo'lida, oyog'ida kasalligi bor akalar uchun ishlab chiqarilgan. Mana. Bemalol orqaga o'tirsanglar, bu yerga yosh bolalarni o'tirgizsanglar bo'ladi. Detskiy sidinasi ham bor mana. Bundan tashqari buni bir kishilik qilsanglar ham bo'ladi. Mana. Qarabsizlarki, bir kishilik joy, orqada yukxonasi bor mana. Somkalarga zo'r mana. Somka, dokument, zaryadnik. Bunga ham 1,5 yil garantiya beramiz. Qo'lda ham, oyoqda ham tormozlari bor. Narxi 750 dollar. Buni ham bemalol kelib xarid bo'ladi. Keyingi modelimiz xuddi shuni usti yopiq varianti, lekin bu arzonroq yuradi. Mana. Ko'rishingiz mumkin. Bu ham xuddi shunaqa vazifani bajaradi. Sidinasi bir kishilik bo'ladi. Oldida ham bemalol olib ketsanglar bo'ladi. Buni narxi 850 dollar chiqadi. Bilasiz? Oldida dvorniklari ham bor mana. Bemalol kelsanglar bo'ladi. Xo'p, keyingi modelimiz Herocycle modeli. Hozirgi kunda juda ham ko'p sotilayotgan, ko'p talab bo'layotgan skuterlardan bittasi. Orqada 2 kishi bemalol o'tirib ketsa bo'ladi. 300 kilogacha bemalol yukni oladi. Narxi keladigan bo'lsak 950 dollar qilib beramiz. Ventilyatorlari bor. Tepada projektlar ham bor. Ko'rishingiz mumkin. Dvorniklari ham bor. Narx 950 dollar. Bemalol kelsanglar bo'ladi. Xo'p. Pul topar modellarga o'tdik. Ko'rishingiz mumkin. 1,5 tonnalik, 2 tonnalik murabiyalar. Bularimiz narxi 1350 dollar chiqadi. Xo'p, sizlarning talabingizlarga, istaginglarga binoan akkumulyatorni kattarog'iga yoki kichikroqiga almashtirib qo'yib beramiz. 1350 dollar. Bemalol kelsanglar bo'ladi. Optimga yana ham tushib beramiz narxini. Aloqaga chiqib olsanglar bo'ladi. Bundan tashqari bizda anaqa g'izzovut uchun moslashgan elektronik karalarimiz ham bor. Buni fermalarga, parnilarga olib ishlatsanglar ham bo'ladi. Bu yerga bitta bort qo'yib olsanglar 2 tonnagacha yukni bemalol ko'taradi. Bunimizning narxi 1200 dollar atrofida. Aloqaga chiqa olasizlar. Xullas, manzilni eslatib o'taman. Samarqand viloyati. Bu tarafimiz Manzovutdan tushishda o'ng qo'l tarafda, mana bu tarafimiz mana Unzovut, ko'rishingiz mumkin, Unzovut binosi. Kelishda mana chap qo'l taraf joylashgan Armada do'koni. Kelsanglar, aytilgan narxdan ham yana oz-moz kelishtirib berishimiz mumkin. Pastki raqamlarga aloqaga chiqinglar. O'zbekiston bo'ylab dastakasini qilib beramiz. Videoga like bosib, obuna bo'lsangiz sizlardan chiqmasin.